assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining ajoyib sonlaridan biri efirda bugun ayrim ayrim qiziqarli faktlar haqida gaplashamiz studiyada doimiy ekspertimiz tarixchi ixtiyor esonov assalomu alaykum ixtiyor aka vaalaykum assalom xush kelibsiz ixtiyor aka mana shu suratlar bermut uchburchagi qarang bu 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 fantaziyami endi bu fantaziya sal oshir lekin endi oshirib yuborishgan deganingizni nima deb tushunish kerak demak o'zi bo'lgan biroz qo'shishgan deb tushunaylikmi endi to'g'ri ko'rsatuv davomida bunga hozir to'liq sizdan javob olishga harakat qilamiz lekin internet tarmog'ini bir izlaganimizda qarang bu suratlarni qarang bu bu chiroyliligini qarang bu suratlarni ichidagi qo'rqinchliligi mayli lekin o'zi juda ham chiroylida endi to'g'ri endi bilasizku odamzod shunaqa juda mana piarga aigi bo'ladiku o'ch ba'zi bir voqealarni haddan ortiq ko'pirtirish yoki pasaytirish bu insonga <laughs> xos narsa endi yani, fan nimasi bilan yondashsak umuman bermut albatta bu anomal joy buni tan olish kerak ya'ni yo'q joydan bu gaplar chiqmagan albatta endi bunga asos bo'ladi bekordan bekor daraxtni uchi bekor qimirlamaydiku shamol bo'lmasa xuddi shunday endi bu yerda ham lekin bu bu degani bu tamom o'sha bermut e, boyagi uchburchagini orasida faqat shunaqa voqealar bo'ladi degani emasda bu sal endi ko'pirtirib yuborganmiz E, bermut uchburchagi o'zi e, g'ayrat xo'ja atlantika okeanining e, sargos sargassa dengizi ya'ni sargas dengizida de, e, joylashgan rayon yigirma e, oltinchi gradus o'ttiz e, yettinchi daqiqa qirq beshinchi soniya shimoliy kenglik va yetmishinchi gradus ellik uchinchi daqiqa nol bir soniya g'arbiy uzunlikda joylashgan e, haritasini ko'rsatingda bu uchburchak degani g'ayratxo'ja endi o'sha yerda bir uchburchak hosil qiladi degani emas bu koordinatalar xaritada uchburchak hosil qiladi xolos ha demak o'zi geometrik uchburchak bu uchburchak ko'rinmaydi u yerda ko'pchilik o'ylarka o'sha uchburchak bo'lsa kerak 'sh bu mana xaritada o'sha boya koordinatalar asosida chizamizku xaritada shunda uchburchak hosil bo'ladi uchburchak hosil bo'ladi ya'ni koordinatalarning birlashuvi shunday shunday bu mayami e, bermud orollari va puerto rikoning san jose mayami aqsh amerika qo'shma shtatlari mayami va bermud orollari mana <laughs> ko'ryapsizmi yo ya, bu boshqa uchburchakku boshqa narigini ko'rsating demak shokirjon kattaroq uchburchakdan bohozir hozir hozir aytamiz bunaqa uchburchaklar ko'p dunyoda birinchisi bermud uchburchagini ko'rsating birinchi xaritani shokirjon atlantika oena mana ko'ryapsizmi yo nari yoqda bu yoqqa ham olib chiqing mana ko'rdingizmi bermud, bermud orollari <laughs> Aha. mana bermut orollari mana Miami, florida va mana san Juan, Puerto uan puerta riko ko'rdingizmish demak bu aqshning sharqidagi aqshning sharqidagi bermut orolirmu orollari Puerto Rico va va aqshning Miami shtati mana shu oraliqdagi joy bermut uchburchagi ho'p savol birinchi savol nega bu Miami uchburchagi emas endi asosan mana shu bermudga endi ko'proq mana shu atrofda bo'lsa kerakda boyagi anomal voqealar bermut oroliga yaqinroq yaqinroq tarafda shuning uchun mana masalan bagam orollari ham bor u yerda yoki puerto pueroteriko asosiy o'sha boyagi falokatlar mana shu bermudga yaqin bo'lganligi uchun bermud oroliga yaqinoq va mana shuning uchun bermud uchburchagi deb ataladi buni tushunib olishimiz kerak bu albatta uchburchak u yerda hosil bo'lmagan buni faqat xaritada uchburchak hosil qilib ko'rsatamiz xolos eng qizig'i bu dunyoda eng katta dengiz sargassa dengizi g'ayritxo'ja qirg'oqsiz yagona dunyodagi yagona dengiz ya'ni qirg'oq buning qattiq e, qirg'og'i yo'q o'sha e, işte suratlarini ham qo'yganman nurbek o'sha işte sargassa dengizini e, mana qarang ko'rdingizmi mana sargas sargassa dengizi bu qirg'oqsiz dunyodagi yagona dunyoda eng katta dengiz dunyoda eng katta dengiz o'zi bu nom ham xristofar kolumb bilan bog'liq bilasiz xristofar kolumb bir ming to'rt yuz to'qson ikkinchi yil o'sha ispan prine orollarini ispaniyadan yangi qittaga ketayotgan paytda ya'ni mana shu sargassa dengizidan o'tadi kesib o'tadi shunda suv o'tlari bo'ladida okeanda suv o'tlari borku suv o'tlari chiqqan paytda o'sha ispan dengizchilari adashib uni o'sha yer deb o'ylaydi hmm. ya'ni yer deb o'ylaydi borsa ular e, suv o't sargasa so'zi ham o'zi o'sha nimadan olingan lotinchada uzum e, ya'ni suvdagi uzum daraxti yani suvdagi uzum o'simligi ma'nosida kelib chiqadi va natijada sargassa e, dengiz bo'lib qoldi u yer de, e, dengiz deb ataldi bu albatta buni dengiz deb atalishiga ham o'sha boshqa omillar ham bor e, bu sargassa dengizi okeandan sal bir metr e, balandroq platformasi ya'ni ostidag platfor okeandan bir metr e, yuqoriroq e, endi bermut uchburchagiga kelsak e, <coughs> ya'ni o'sha boya atlantika okeani dengizi aytib o'tdim e, salkam olti yarim yetti million kilometr kvadrat demak bermut uchburchagi ham o'sha maydoni jihatdan juda judaham katta million kilometr kvadratlarni bemalol o'z ichiga oladi e, e, bu yerda endi qarang e, boyagi afsona va haqiqatlarga to'xtalaylik umuman e, umuman bermut uchburchagida mana bermut uchburchagida o'zi bu qanchalik e, haqiqatga o'sha to'g'ri keladi bu rostdan ham shunchalik bir e, anomal joymi bu yer yo'qmi yer yer ya'ni yer sayyorasining juda yam sinoatli nuqtalaridan bittasi hisoblanadi albatta baribir bari, e, e, <coughs> uning sinoati shundaki bu hududdan uchib o'tayotgan yoki suzib o'tayotgan suv va havo kemalari sirli, sirli ravishda halokatga yuz tutgan ko'p ko'plab bor juda ko'plab bor endi to'g'ri ularni soni bir uh, mingga yetmaydi g'ayratxo'ja lekin ancha muncha to'planib qoldi masalan uh, bir ellikdan oshdida mana shunaqangi halokatlar soni uh, sirli, sirli, sirli deganda uh, o'sha uh, ularning nimasi topilmaydi izi izi masalan halok bo'ldimi uni na kemani kemaninim daragi bor na samolyotni daragi hmm. bor na odamlarni boyagi jasadlarni daragi bor bu albatta sirlida xullas e, mana shu boyagi sirli yo'qolishlar natijasida bermud uchburchagi haqida juda ko'p mish mishlar albatta tarqalishiga sabab bo'ldi e, ular lekin buni e, bitta narsa g'ayratxo'ja meni shu juda o'ziga tortdi men tadqiqotchimizku biz bekordan bekor anavi qilmaymiz men o'rganib ko'rsam nima uchun aynan yigirmanchi asrda bu mish mishlar e, avj olyaptida gurkirayapti nimaga kolumb davrida emas nima deme, nima yevropaliklar bu joydan nima yaqinda hmm. o'tdimi ular besh yuz yildan beri qatnaydiku atlantika okean yani. bermud uchburchagidan ular necha yuz yildan beri qatnayapti lekin aynan yigirmanchi asrda mana shu mish mishlar boshlanyapti mana hmm. shu jihati meni o'ziga tortdi negadir Gördüm, ne? Ne bu yerda mantiqan o'ylab ko'rdimda nima uchun bu o'sha o'n sakkiz yoki o'n yettinchi asrda bunaqa mish mish yo'qku aynan yigirmanchi asr bilan bog'lanyapti qarang bermut uchburchagida o'sha eng katta mish mish haligi bu mana e, shu uchburchak haqidagi nima deydi haligi vohimalar ya'ni dunyo afkor ommasini o'ziga tortgan voqea qachon bo'ldi bu bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilda o'sha amerikaliklarning o'sha bir guruh samolyotlari mana shu yerga qulab tushadida harbiy samolyotlar ya'ni qulab tushmaydi izsiz yo'qoladi mana shu aynan mana shu koordinatalar ichida bermud uchburchagi suv boy aytib o'tdim suv va havo kemalari sirli ravishda g'oyib bo'lishi haqidagi qarash qachon paydo bo'ldi bu amerikalik jurnalist edvard van de, jons degan odam bir ming to'qqiz yuz elliginchi yilda bu hudud haqida nima deydi de, axborot ommaviy nimalarda olib chiqdi mana shu hmm. masalani ko'tardi ya'ni ıı, bu odam bermud uchburchagini ya'ni yo e, bermud uchburchagini emas hali bermud uchburchagi emas mana shu hududni ya'ni sargas dengizi sargas dengizining qarang g'arbiy qismini iblis dengizi deb atadi bermud uchburchagi iborasini esa qarang bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yildagina ko'ryapsizmi oltmish to'rtinchi yil bu yerda aytdimku besh yuz yil bu yerda qatnagan yevropa lekin aynan bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yilgina yozuvchi vinsent gaddis qo'llayapti ya'ni agrosi degan jurnalda halokatli bermud uchburchagi sarlavhasi ostida maqola chop etdi va unda aqsh aviatsiyasi flotiga tegishli o'n to'qqizta zveno harbiy samolyotlar shu hududda ishsiz yo'qolganligini hikoya nechta samolyot <laughs> o'n e, to'qqizta zveno ya'ni beshtami o'sha samolyot yo'qoladida ya'ni o'n to'qqizinchi zveno o'n to'qqizta debman yani. o'n to'qqizinchi bino beshta lekin beshta samolyot yo'q beshta de bombardimonchi samolyot endi bu hazil aytaiz issizyo'qoladi albatta mana shundan keyin vaqoma boshlandida mana shu o'shandan keyin boyagi mish mishlar u e samolyotlar topilmagan yo'q u samolyotlar topilmagan ha endi nimadir bo lekin yaqinda ya? g'ayratxo'ja shu izlanishlar bir, bir guruh izlanishlar qandaydir samolyot qoldiqlarini topishdi işte, b o'sha o'sha uchburchak tagida mana endi u aniq isbotlash e, isbot hali isbotlashgani yo'q aynan o'sha samolyotlar ekanligi amerika harbiy o'sha aviatsiyasiga tegishli lekin qandaydir asoslar endi sekin sekin paydo bo'lyaptida endi vahimalarga nima sabab albatta bermud uchburchagi paranormal sinoatga egaligi haqida nazariyaga ishonuvchilar endi ko'pda bu nazariyaga endi ba'zan o'zimiz ham ishonib qolamiz h Yani I mean, gapiraversa ishonadi ha ishi gapiravergandan keyin albatta agar mana shu jurnalistlar shu masalani ko'tarmaganda hech kim hozir u ada mâşı gapirmasdi ham demak qarang matbuotni nimasi kattada bitta masalani vahima qilib ko'tarsangiz ketdida butun xalq o'shanga ishonadi va ergashadi lekin e, albatta bu vahimalarda sabab ham bor masalan o'sha bermud uchburchagida yuzdan ziyod qarang 'ayatxo'ja bu endi bitta ikkita emas ekanda u bekorga ham mish mish bo'lmaydida yuzdan ziyod havo va suv kemalari bu hududda izsiz yo'qolgan sirli ravishda yo'qolish bilan birga kemalarni bir zumda bir hududda va boshqa hududda paydo bo'lib qolish vaqti vaqtning anomal tarzda o'zgarishi kabi holatlar ham qandaydir aytiladi ya'ni o'sha yerda go'yoki vaqt ham o'zgarib qolganmish yoki para haligi ufologlar yana shunaqangi o'sha boyagi e, nima deydi shunaqangi e, psevdo fanlar borku mana shu fanlarga ishonuvchilar bu yerni juda yam bir boshqacha tasvirlashadi go'yoki bermud uchburchagida xuddi bir, e, bir parallel dunyolarga o'tib qolarmish odamlar yoki umuman o'sha nlo nima deydi nuch noma'lum uchar jismlar u samolyot nimalarni olib ketib qolarmish judayam vahimalar ko'p vahim yoki okeanni tagida allambalo bir o'sha e, mahluqotlar bor yutib yuboradi va hokazo endi ko'pda mish mish judayam ko'p mish mish lekin birontasi isbot topmagan albatta uni hech kim isbotlolman e, endi <coughs> e, skeptik realist olim endi baribir realist olimlar kerakda bu yerni o'rganish uchun endi mana ko'ryapsizmi o'shanaqangi ufologlar mana turli xil qarashlarga ega xuddi bir go'yoki u yerda bir mana uchburchak boshqa parallel dunyoga o'tib ketyapti samolyot ko'ryapsizmi endi turl filmlar turli xil hujjatli filmlar albatta bu nimani ko'pirtirib nima qilaveradi ammo realizm haqiqiy o'sha tadqiqotchilar masalan skeptik realist olim lauren david e, kushe degan o'sha amerikalik tadqiqotchi bermud uchburchagi afsona va haqiqat degan e, kitob yozadi bu kitobda bu joyga taalluqli qilib ko'rsatiladigan ba'zi halokatlar aslida boshqa hududlarda sodir bo'lganini ta'kidlaydi ko'ryapsizmi 'ayratxo'ja balki u mana bu yerda sodir <laughs> bo'lgandir yoki boshqa joyda sodir hammasini shunga olib borib taqayapti bular ko'rdingizmi qanaqangi a'n bir joyga jamlasa qiziqroq bo'ladida qiziqroq bo'ladida balki bu yerda besh oltita shunaqa voqea bo'lgandir lekin man qolgani boshqa joylarda bo'lgandir hammasini o'sha yerga olib borib taqash ko'rdingizmi bular falsifikatsiya hamma joyda falsifikatsiya bo'ladida mana shunaqangi o'sha boyagi joyiga qiziqtirish bu bilmadim balki bu amerikani o'sha nima dey iqtisodiy bir nimasini balki bu qandaydir manfaatlari bordir o'sha yerga balki turistlarni tortish nimasi bordir bermud uchburchagidan kuniga minglab samolyotlar o'tadi minglab kemalar dunyoda eng serqatnov bu joy nimaga ular har kuni yo'qolib endi mana g'ayratxo'ja o'zingiz o'ylang e, eng gavjum yo'lda ko'p avariya bo'ladimi yoki siyrak yo'lda ko'p avariya bo'ladimi <laughs> masalan yillik bir yillikka hisoblab gavjumda endi nima deysiz o'shanda de gap hmm. kema, Evropa, amerika, bu ham eng ko'p kema e, yevropa bilan amerika mana shu yerdan o'tadimi o'tmaydimi boshqa yerlardan ko'ra eng ko'p shu yoqqa keladiku kema samolyot hammasi shu yerda o'tadiku chunki yaqinku nyu york hamma amerika shaharlari albatta shu yerdan o'tishi mumkin yoki boshqa yerdan uchib kelayotgan samolyotlar yoki o'zidan ketayotgan samolyotlar nima uchun bular o tepadan uchib yoki boshqa joylardan uchmaydi albatta o'sha mana shu bermud uchburchagi <laughs> <laughs> gavjum marshrut gavjum marshrut albatta u yerda ko'p avariya bo'lishi mumkinda mana shu olim boyagi kitobida haqiqatdan real asosda bu joylar o'sha boyagi juda ko'p nimalarni aynan boshqa joylarda bo'lganligini isbotlaydi ayrim halokatlar esa chindan ham xuddi mana shu uchburchak ya'ni graduslar ichida sodir bo'lgan haqida rasmiy manbalarda ishonchli e, fakt va dalillar qarang hayratxo'ja ba'zilarida hatto fakt va dalillar ham yo'q ekan masalan palonchi samolyot o'sha yerda yo'qoldi degan lekin u hujjat yo'q aniq hmm. o'sha samolyot u yerda yo'qolganmi yo'qmi hatto unaqa samolyot ham yo'q bo'lib chiqyapti qarang qanday bitta samolyotni o'ylab topishdida e, o'sha yerda cho'kib ketdi uni yaxshilab izlab manbalarni ko'rsa hech qanaqa unaqa samolyot yo'q ham ekan aslida hujjatlarda lekin o'n to'qqizinchi zvino ya'ni u haqiqatdan bo'lgan bu bermud uchburchagi bilan bog'langan eng shov shuvli voqealardan bittasi hmm. ya'ni amerika qo'shma shtatlarining o'sha harbiy havo kuchlari bombardimonchi harbiy samolyotlardan iborat o'n to'qqizinchi vinoni halokati e, bu albatta dahshatli edi zivino bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilning beshinchi dekabrida aqshning harbiy kuchlar bazasidan beshta samolyot qarang fort loderdeyldan e, e, fort loderdel sari yo'l oladi ammo qaytib kelmaydi samolyotning qoldiqlari ham topilmaydi ba'zi manbalarga ko'ra ekipaj yaxshi ob havo okean osuda bo'lgan vaqtda parvozga shaylangan ya'ni shtil bo'lgan okeanda shtil degani tinch bo'ladi okean tinch payti dengiz tinch payti shtil deyiladi ana shu paytda parvozga shaylangan parvoz chog'ida uchuvchilar harbiy baza bilan radio muloqotda navigatsiya qurilmalarining ishdan chiqqani va g'ayritabiiy vizual effektlar kuzatilayotganligini aytishgan rostdan ham o'sha radio orqali samolyotlar bilan aloqa uzilgan uni topish maqsadida martin mariner gidro samolyoti ham yo'lga otlanadi ammo u ham izsiz yo'qoladi qarang ularni qutqarish uchun samolyot yuboriladi afsuski ular yo'qoladi endi kushening bu bo'yicha versiyasi sal boshqacharoq bu endi bu e, rasmiy versiya edi endi boyagi olim ya'ni kushe tadqiqotchi o'rgangandan keyin u o'zini versiyasini aytyapti kushening versiyasiga ko'ra e, zveno tajriba parvozini amalga oshirayotgan kursantlardan iborat bo'lgan ekan hayratxo'ja tajribali uchuvchilar emas kursant ya'ni aslar emas aslar emas ular bor yo'g'i kursantlar bo'lgan ular orasida faqatgina leytenant teylor tajribali bo'lib u ham bu yo'nalishda ilk bor parvoz qilayotgan ekan ilk bor mana avtomobilni bitta yosh bolaga berib yuorasizu tajribasiz endi to'g'ri bu avariya balki o'sha tajribasizlikdan bo'lgandir lekin o'sha qarang saqlanib qolingan radio muloqot yozuvida esa leytenant mo'ljalni yo'qotib qo'ygan kompaslar yo'lni ko'rsatmayotganligini aytgan ko'rdingizmi u yerda sal boshqacha talqin qilinyaptida kompaslar yo'lni ko'rsatmayapti deyapti u ishlamayapti demayaptiku mo'ljalni tiklashga harakat paytida samolyotning yonilg'isi tugaydi va Taylor suv ustiga qo'nishga majbur bo'ladi ammo bu paytda notinch bo'lgan suv samolyotni domiga ge tortib ketgan bo'lishi kerak deyapti demak u hech qanaqangi anomal emas o'sha yerga suvga tushgan yoqilg'i tugagandan keyin qayerga tushsin suvga tushadida va boyagi o'sha nima deydi oqim kuchaygan payti bu yerda bitta jihati bor oqim bu yerda golstrim oqimi borku katta dunyodaeng katta bu yerda oqim shiddat bilan o'sha şey nima qiladida oqim katta bu yerda rostdan ham ajal oqimi degan bir o'zini nimasi ham bor birdan paydo bo'lib qoladi buni hatto kolumb o'sha şey besh yuz yil oldin bu narsani e'tirof etgan oqimi juda xavfli ekan bu yerda xullas ular o'sha oqimga tushib qolgan bo'lishi kerak va suv ularni o'zini domiga tortib ketgan bo'lishi kerak olimning yozishicha zvenoni izlash maqsadida yo'lga olgan ikkita martiner mariner gidrosamolyotida yonilg'i uchqunlari kabinaga o'tishi natijasida yong'in kuzat e, yong'in chiqqan va boyagi qutqaruvchi samolyotlar ah yonib ketgan endi yani, haqiqatni izlab albatta e, bu haqiqatlarni yani, endi izlab boshqa dunyoning boshqa nimalari ham ancha nimalar o'tkazgan masalan ikki ming o'n sakkizinchi yilda buyuk britaniyaning saut gempton universitetidan bir guruh tadqiqotchilar e, bermud uchburchagi atrofidagi gap so'zlarga ilmiy asos topish uchun izlanishlarni boshlaydilar ikki ming o'n sakkizinchi yil ya'ni haqiqatdan bu bermudda o'zi shunaqa narsalar bo'lyapmi deb hmm. izladi tadqiqot xulosalariga ko'ra mazkur hududda kemalarni yo'qolishiga sabab to'lqinlar deb topadilar ma'lum bo'lishicha bu hududda balandligi o'ttiz metrgacha boradigan juda tik bo'lgan to'lqinlar yuzaga kelarkan bunday to'lqinlar bir necha nuqtada bir vaqtning o'zida kuchli bo'ron harakatga kelishi natijasida paydo bo'ladi buni amalda isbotlash uchun qarang aqshning okean va atmosfera tadqiqotlari milliy boshqarmasi okeanografi saymon bokal qiziq bir tajriba o'tkazib ko'rdi halok bo'lgan kemalarning kichik prototipini yasaydi va maxsus idishda ularni qo'yib bermud uchburchagida qayd etilgan suv harakatlarini modelini harakatga keltiradi xuddi hmm. o'shanday uchburchakni ichida suv qilib modelni harakatga keltirib ko'ribdi olim ya'ni tajriba qilib ko'rgan rostdan ham natijada kemalar suvning bunday harakatiga qarshi tura olmasligi va to'lqinlar kemani suv girdobiga tortib ketishi ma'lum bo'ldi hmm. tajribada de. demak u yerda hech qanaqangi bir paranormal nima yo'q ya'ni uni tagida magnit maydon boshqa deyishadi bu isbotini topmayapti shuningdek tadqiqotchilar bermut uchburchagidagi anomaliya bilan bog'liq boshqa farazlarga ham oydinlik kiritdilar masalan magnit anomaliyasi ya'ni ko'pchilik aytardiyu magnit bormish go'yoki bermu tagida o'sha e, boyagi magnitni ustini e, tupur haligi qoplaydiku onda sonda masalan e, har qanday suvni tagini baribir nima qoplaydi to'g'rimi tuz yoki boshqa moddalar e, ana shu moddalar bir katta oqim kelgan paytda sidirib yuborar ekanda magnit chiqib tortar tortarkan keyin u sekin sekin vaqt o'tib oh. yana ustini e, qoplab yana boyagi nimasi yo'qolar ekanda uni effekti o'shanaqangi degan bir qandaydirq bu go'yoki go, go, go'yoki ha shunaqangi bir nimalar bor edi farazlar endi olimlar aytyapti atlantika okeanida magnit anomaliyalar chindan ham mavjud ular yer osti mantiya qavatidagi harakatlar bilan bog'liq pastdagi mantiya bilan ammo bu anomaliyalar bermud hududidan bir yarim ming kilometr janubda braziliya atrofida kuzatiladi oh, hmm. bu yoqda ko'rdingizmi u yerda hech qanaqa yo'q deyapti u stikovkada emas plitalarinimasd emas shuning uchun bu yerda hech qanaqangi magnit maydoni yo'q ikkinchi versiya suv ostida to'planuvchi gazlar mana shu versiya ham bor edi mea metan, metan. bu hududda kuzatilgan anomaliyalar suv ostida yonuvchi gazlarning to'planib qolishi to'lqinlar harakati bilan ularni yuzaga chiqishi va kemalarni cho'ktirishi taxmin qilinardi oldin ammo olimlar bu taxminni ham o'zini oqlamasligini aytdilar masalan gazlarning to'planib qolish ehtimoliy holat ammo bunday holat kuzatilishi mumkin bo'lgan joy faqat bermud uchburchak emas bunday nuqtalar dunyoning har qanday havzasida talaygina deyishadi bitta bitta betta emas unaqangi <laughs> narsa e, bu ham nimasini topmadi asosiy aybdor baribir inson omili o'zi <laughs> Öz odamlar o'zi aybdor ekanda uni faqat tabiatdan to'nkaymiz vokzalning fikricha samolyot va kemalarning bu hududdagi halokati insoniy xatolar natijasida ro'y bergan deyishyapti masalan aqshning qirg'oq qo'riqlash xizmati ma'lumotlariga ko'ra bermud hududidagi halokatlarning sakson ikki foizi okeanda harakatlanish bo'yicha yetarli ko'nikmaga ega bo'lmagan odamlar bilan sodir bo'larekan albatta tajribasiz bo'lgandan keyin mana avtomobilda tajribasiz odamlar avariya qiladida xuddi o'shanday gapda bu ham halokatni bosh omillaridan biri kemalardagi radio navigatsiya qurilmalarining yaxshi ishlamasligi buzuqligi sabab ya'ni samolyotni o'sha uça, uchoqlarni uça, uchishdan oldin yaxshi sozlanmaganligi uni nimadan ko'rik nimadan o'tkazamizku moshinani ham minishdan oldin тех осмотр qilish kerakku ko'p avariyalar ana shu tex yaxshi qilinmaganligidan a deyiz deyiz. Kup, denem, sabab bo'ladi endi e, baribir halokatni bosh omili o'sha kemalardagi boyagi o'zini o'sha e, nimasi bilan telefondagi mana telefonni ishdan chiqqanligi qirg'oqdan ellik oltmish kilometr uzoqlashgach mobil telefonlar signallari yo'qoladi deydi aqshning okean va atmosfera tadqiqot milliy boshqarmasi okeanografi saymon boksol o'zgaruvchan ob havo sharoiti qo'qqisdan qisqa muddatda yuzga keladi bo'ronlarning ham xa, bu halokatda albatta roli bor albatta tabiatni ham qisman roli bor yani, faqat insonga to'nkamaylik e, lekin o'sha boyagi iqlimni yaxshi o'rganmaslik ham albatta ta'sir qiladida e, buning uchun texnologiyalar endi rivojlanishi kerak bo'lsa kerak e, umuman olganda bermud uchburchagi muayyan bir hudud bilan cheklanib qolmaydi dunyoning istalgan nuqtasida ehtimoliy bermud uchburchaklari bo'lishi mumkin endi mana shu ehtimoliy bermud uchburchak boshqa nimalarni ham ko'rib o'taylik o'tylik ayrat agar vaqtimiz bemalol bo'lsa albatta bu shunga vaqt ajratamiz aka nurbek endi bennington uchburchagini ko'rsating bennington uchburchagi men ikkinchi surat uchinchi suratda ham qo'ygandim adashmasam -ha. bu atama a a ha bu atama ilk bor bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda amerikalik yozuvchi folklorchi jozef sitro tomonidan qo'llangan qarang e, bennington uchburchagi vermontning janubiy g'arbiy qismidagi rayonga aytiladi yo'q buham emas bennington uchburchagi bor ba. bu boshqa bu nimaku okeandaku e, qarang e, bu uchburchak e, vermont shtati amerika qo'shma shtatlarining vermont shtati janubiy g'arbiy g'arbiy qı, qismidagi rayonga aytiladi e, rayonning markazida bennington okrugi e, okrugi ichidagi glasdan beri tog'ligi bor hozir boshqa joyi yo'q yeah, yeah, boshqa joy bu hozir hoir hozir men sizga tashldi hozir ko'ray <coughs> endi mana shu bennington okrugida joylashgan mana shu tog'lik ham o'sha şey, uchburchak sifatida olinadi bu yeri ham o'sha boyagi xuddi bermud uchburchagiday bu joylarda mahalliy hindularning e, nimasiga qara afsonalariga ko'ra qarg'ish tekkan joyi deb hisoblanar ekan o'sha uchburchak şey ya'ni glastenberi wudford va somersent shaharlari orasidagi uchburchak o'z ichiga oladi qarang uchta shahar glastenberry wudford va somerset shaharlari orasidagi koordinatalar ana shu benington uchburchagini hosil qiladi bu bir paytlar bu yerda sanoat rayoni bo'lgan ekan qarang g'ayratxo'ja yog'och sanoatini u yerda juda ham rivojlangan ekan endi amerikada shunday bo'lganku industriya davrida ularda masalan yog'och sanoati keyin ko'mir sanoati juda yam rivojlandi tilla izlash ana shu davrda yog'och sanoati juda yam gurkiragan va bu yerda odamlar ko'p yashagan ammo yog'och sanoatining inqirozi tufayli bu joylar o'sha keyinchalik tashlandiq holga tushgan olibclar topomayapi hozir to'xtang siz yuborganmisiz xitoa yuborgandim nurbek yuborgan hozir ko'raychi chunki <coughs> biz quruqlik haqida gaplashamiz <coughs> ekranimizda deng okean turibdi biroz <coughs> bir biridan farq <farklı> qilyapti <yapışı>. ha <coughs> mana tog'lik menimcha hozir sizga uchinchiminut surat turibdi bu yerda tog'lik nima qilingan qilinganaa hozir qaytib tashlab yuoraman hurmatli muxlislar <coughs> uh, mana hozir ayrim muxlislarimiz yozishyapti ixtiyor aka ye ixtiyor aka bu gaplar sizga yarashmayapti deyishyapti hozir ko'rsatuv so'ngida buni bilasiz qanchalik yarashgan chunki o'zi aynan shu uh, afsonani mana shunday gaplarni haqiqatini aytish uchun bu ko'rsatuv tashkil etilgan chunki hmm. ham har bir ishga biz ilm bilan yondashishimiz kerak avvalgi ko'rsatuvda ham siyosatshunos hamid sotdiq aytib o'tdilar ya'ni jamiyat ilmli bo'lmaguncha juda ham qiyin mana shunday afsonalarga ham ishonib yurilaveradi hozir endi mag'zini aytib qo'ymoqchi emasman ko'rsatuvni hozir ixtiyor aka ko'rsatuv yakunigacha hmm. bunga ishonish kerakmi yo'qmi shu haqida ko'rsatuv shu haqda shuning şu uchun o'ylamang ya'ni bir qiziq mavzu tanlash uchun shuni olinibdi deb yo'q mayli demak amerika qit'asida de amerika, qittasida amerikada xullas qarang bu uchburchakda besh marta shunday sirli holat ro'y bergan besh marta demak tog'li hudud tog'li hudud e, boyagi tashlandiq nima haligi joy tashlandiq joy bo'lgan ana shu yerda besh marta xuddi shunday holat bo'lgan ekan bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yil o'n ikkinchi noyabrda e, o'sha long trail degan turistik yo'l borda so, hmm. o'sha ana shu hududdan o'tgan mana shu hududda e, mana shu so'qmoqda e, avtoyo'lda yetmish to'rt yoshli ovchi e, midde revers butunlay yo'qoladi ya'ni o'sha yerga o'sha yo'ldan o'tayotgan paytda ovga chiqadida u odam va uni oxirgi marta shu yo'lda ko'rishgan va boshqa uni hech qayerda topish olmagan buni uchburchakka nima aloqasi bor ya'ni o'sha uchburchakni ichida bo'lyaptida bu ovga chiqqan odamni ayiq olib ketgandi bilmaysiz un, un yo'q uni hech qanaqa izi topilmagan na u qon topildi u yerda na bir bir jarohat topildi umuman yo'q mana shu odam aynan yo'q bo'lib ketdi Al, albatta bu birinchi tasodif deb hisoblangan uni izlashgan topish olmagan bunday holat yana birozdan keyin qarang bennington kollejining ikkinchi kurs talabasi jin uildin degan qiz bola bilan bo'lyapti u bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilning o'n ikkinchi noyabrida aynan o'sha long trail marshruti bo'yicha o'qishdan qaytayotganda butunlay yo'qoladi bir o'zimi bir o'z qiz bola ha fbr izladi oylab izladi lekin hech qanaqa darak bo'lmadi bu qizdan ham oradan uch yil o'tib veteran jeymes stedford o'sha şey yo'lda yo'qoladi va umuman boshqa topilmaydi uning faqat bagaji topiladi ammo o'zi yo'q demak yovvoyi hayvonlar yo'q yovvoyi hayvonlar bilan bog'lashgan lekin yovvoyi hayvonlar ham baribir iz qoldirar qoldirarekanku odamni o'ldirgan paytda yo'q o'ldirmasdan olib ketgandir <laughs> baribir tishlagan payt odam qarshilik ko'rsatadiku odam qarshilik ko'rsatsa sizga man olib ket okay, demaysizku men aytmoqchiman o'sha yo'lda faqat shu o... uchta odam o'tganmi deyman yo'q hozir aytaman qarang yana shunaqa voqealar bo'lyapti bir ming to'qqiz yuz elliginchi yil o'n ikkinchi oktyabrda onasi bilan yuk mashinasida ketayotgan sakkiz yoshli pol jepson ular o'sha boya aynan mana shu boyagi o'sha uchburchak o'sha hududda ketayotgan yo'lda to'xtaydida ular avtomobillar hmm. va boyagi bolacha onasi chalg'ib qoladida nimadir ish bilan chalg'ib qolgan paytda bolacha shu o'sha boyagi yo'ldan biroz chekkaga chiqadi Ha, mana mana shu joy adashmasam ha shu joy va bolacha yo'l shunday e, chiqadida ona keyin topolmay qoladi ona topolmay qoladi endi izlashadi kunlab oylab lekin bolacha butunlay yo'q bo'lib ketadi hech qanday sir hech qanday nima yo'q yana e, oradan o'n olti kun o'tib aynan o'sha o'sha bolacha pol jepson yo'qolgandan keyin bir ming to'qqiz yuz elliginchi yil yigirma sakkizinchi oktyabrda ellik uch yoshli freyda lenger degan nima yo'qoladi ayol kishi u o'zini e, bir qarindoshi bilan somerset shahri yaqinidagi kempingda e, sayrga chiqqan edi o'sha kun juda chiroyli joylarda va kempingdan ular sayohatga chiqqan paytda nima e, freyda suvga yiqilib tushadi va ustini almashtirib kelish kelaman deb e, orqaga qaytadi va butunlay issiz yo'qoladi uni na kempingdan topishadi na e, boshqa yo'ldan topisholmaydi bu tasdiqlangan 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 ma'lumotlar <coughs> ana shuning uchun benington uchburchagi deb E, bu yer ataldi endi e, ko'pchilik savol mana shu siz aytayotgan joyda o'sha şey, benington uchburchagida faqat shular yurganmi yok o'zi undan boshqa odamlar ham yurganmi odamlar ko'p u yerda faqat shular ha aynan mana shu beshta odam yo'qolyapti va e, bu yer o'sha şey, uchburchak ya'ni benington uchburchagi deb ataladi endi de, ko'p versiyalar juda ko'p bo'ldi g'ayratxo'ja masalan qotilliklar bilan bog'lashdi buni qandaydir bir seriyali qotilliklar bo'lgan bo'lsa kerak ammo hech qanaqa na bir dalil na isbot va bu yer xuddi bermud uchburchagi kabi o'sha sirli bir joy sifatida bir vahimali joy sifatida haligacha nima qilinadi kameralar qo'yib tashlab endi endi bilmadim hozir qo'yilgandir lekin bu voqealar qarang elliginchi yil oltmishinchi yillar atrofida va asosan qirq beshinchi yildan keyin boshlana bu ham ha bu ham qirq beshinchi yildan keyin boygi amy o'sha vaqtdan rosa qiziqish boshlanganmi deyman shunaqa ishlari e, bilmadim o'sha boyagi nemis shaharlarini bombarimon qildiku balki har qarg'ish ham urdimi kim biladi xudo biladi odamlarni ko'p o'ldirsang ham mana shunday bo'ladida keyingisi shayton dengizini ko'rsating ajdaho uchburchagi deb ataladi yapon dengizida qo'rqinchli nomlarni yig'ib keli endi bizni ko'rsatuvimiz kechki payt bo'lyapti anomal endi nima qilay to'xtataylik bo'lmasa Iı, mana shunday anomal joylardan biri yana bittasi shayton dengizi buni ajdaho uchburchagi ham deb atashadi yapon e, dengizchilari e, miakezima oroli va uning atrofi haqidagi shunday e, nimani ataydi bu tokiodan bir yuz yigirma sakkiz kilometr janubda <laughs> filippin dengizida joylashgan uchinchi suratida aash mana shu suratdan keyin nurbek shu suratlardan keyin ketaveradi hammasi shimolda joylashgan e, bu yer ham paranormal paranormal aktiv joylarni o'rganuvchilar uchun judayam bir qiziq joy hisoblanadi tadqiqotchilar bu joyni bermud uchburchagi bilan qiyoslaydilar bu yerda ham samolyotlar va kemalar g'oyib bo'lgan va ufologlarning ham qiziqishiga mana shu sabab bo'lgan mana shu boyagi yapon filippin dengizi eng qizig'i g'ayratxo'ja sargas dengizi qirg'oqsiz dunyoda eng katta dengiz bo'lsa filippin dengizi qirg'oq qirg'og'i bor dunyoda eng katta dengiz yeah. narigisi yetti million kilometrga yaqin bunisi ham besh yarim besh milliondan oshiq tasavvur qiling dunyoda ikkita eng katta dengiz ikkalasida ham sirli uchburchak bor yeah. <laughs> bu ham bir qandaydir e, <laughs> haligi nimasi bor boyagi endi polineziya uchburchagi boyagini ko'rsatdingizku boyagi rasm adashib qo'ydilaringku polineziya uchburchagi ham bor boyagi ko'rgan suratimiz bu gavayi orollari yangi zelandiya va pasxa orollaridagi hudud mana shu uchburchakka kiradi hurmatli muxlislar bizda shokirjon hozir bir uzrli sabablar bilan nima deydi bir ish ishoa chiqqandilar direktorimiz kompyuter oldida o'tiribdilar endi bilasiz direktor ko'proq tashkiliy masalalar bilanemas bunday kichik ishlar qiyinroq ularga bo'ladi shokirjon yo'qligi bilinyapti yo' albatta suratlar ham ko'p ixtiyor aka bugun juda ham ko'p surat jo'natganlar demak bu polinezyami o'sha ha shunday polinezi qarang gavayi gavayi mana e, rapa nu, nu va yangizia yangizelo yangiz yangiz mana shu uchburchak orasida bu, bu bu uchburchak emas bu judayam katta uchburchak bitta uchburchak bu, bu deyarli ekvatordan bu ekvatordan ham u yoqda ekan ha shunday shunday bu qarang avstraliyaga o'xshagan bir yana ikkita materik kirib kelai shuni ayta judayam katta hudud juda judayam katta hudud endi albatta bu yerda bo'lishi mumkin e, muncha hududda nimadir bo'lishi bo'ladida nima <laughs> ming o'n mingta kema o'tgandan keyin nima bittasi cho'kmasimi cho'kadi endi bittasi ham yomonku <laughs> <laughs> ha yomonku ya e. lekin g'ayrat g'ayratxo'ja bu hududlardan uncha kema e, umuman yurmaydi qayerga ham boradi bu yerda ha, ha bilasizku yo'q mana yana bitta narsa şey borda janubda kemalar qatnovi e, nima qilingan nega chunki e, mana bu e, tepadagi kosmik kemalar boshqa musurlar ha bu yerga tashlanadi shuning uchun kema qatnov yo'q boyagi sun'iy yo'ldoshlar ko'pincha ko'pincha janubga e, yiqitiladi kema qatnov umuman yo'q joylarga yiqitiladi okean hmm. e, mana shu polineziya uchburchagida ham shunaqangi paranormal bir hodisalar yuz berib turadi ekan va bu yer ham xuddi o'sha bermud uchburchagi kabi bitta uchburchakni hosil qilgan yana bitta shunaqangi paranormal joylardan biri badaxs e, darasi e, yoki chamako e, darasi deb ataladi bu e, kanar orollari ya'ni kanar arxipelagini tenerife orolida joylashgan ya'ni guimor munitsipalitetida joylashgan rasmi bor nurbek buni ham kanar orollari bu darada juda ko'p arxeologik artefaktlar topilgan guanga degan xalqning qoldiqlari ham topilgan ya'ni aynan e, guanga degan xalq g'ayratxo'ja agar eshitgan bo'lsangiz kanar orollarida e, atlantida degan bir nima e, bo'lgan qadimda shunaqangi afsonalar bor atlantida yo'qoladi bilasizku shahar shahar endi bu katta bir nia ma, hmm. mamlakat orol e, aynan kanar orollari o'sha tenerifidagi topilgan boyagi guange degan xalq qoldiqlari aynan o'sha atlantidaning avlodlari ya'ni atlantidaning qoldiqlari mana mana shu yer okeandagi kanar orollari qarang o'sha xalqni qoldiqlari xuddi e, nima deydi boshqachada de, ular na oq ok, e, bir oq oh bo'lib oq oh ham emas qora bo'lib qora ham emas nima deydi bir mutlaqo boshqacha bir irqni e, nima qilarekanda biz ham shunday ko'zlari yani ham bir zangori bir umuman na yevropalik na afrikalik na bir hindu shuning uchun olimlar aynan mana shu o'sha guangeni mana kanar orollarini o'sha atlantidani bir vorisi bo'lsa kerak deb hisoblaydilar va natijada aynan mana shu qarang o'sha e, boyagi dara e, aytib o'tdik hozir badaxis darasi deyiladi badaxis darasi xuddi boyagi paranormal nimalarni e, mish mishlarni keltirib chiqargan e, nima uchun chunki bu yerda juda ko'p arxeologik artefaktlar topilgan va o'zining boshqa anomal hodisa va jarayonlari bilan mashhur masalan bu yerda bo'lganlar turli xil nima deydi haligi noma'lum uchar jismlarni ruhlar sharpalar E, g'aroyib boshqa bir maxluqotlar va g'aroyib e, g'ayri tabiiy ovozlarni ham eshitganliklarini juda ko'p odamlar endi aytgan shunaqa ma'lumotlar bor juda ko'p bu ham shuning uchun ham bu joylar ham nihoyatda qiziqtiradi odamlarni bu ham hayratlanarli bir joyi mana haligi film gollivud filmlarida e, nima borku haligi indiana jons agar o'sha indiana jonsni filmlarida ko'rgan bo'lsangiz bir artifaktlarni izlaydiku bir qo'rqinchli birlar aynan xuddi o'shani mana shu darada o'shanaqangi voqealar juda ko'p yuz berar ekan hmm. juda ko'p yuz berar ekan yana shunday joylardan biri o'lim vodiysi deyiladi -de. bu yoqutistonning e mirnin ulusida joylashgan yo'q bizdan uzoq emas hmm, yoqutiston rossiya yakutiyaedi borku umumiy tarix ja, umumiy tarix qarang ja. umumi koordinatalari Ka oltmish to'rtinchi gradus shimoliy kenglik bir yuz to'qqizinchi gradus sharqiy uzunlikda bu joy vilyuy suv omboridan shimolroqda joylashgan bu yerni e, chexiyalik entuziazist ya'ni kriptozoolog shunaqa yani fan bor kriptozoolog. Kripto. ya'ni mahluqotlar bilan evet. shug'ullanuvchi ya'ni chudovishelar borku shunaqa mahluqotlar bor deb hisoblashadi-yu. o'sha kripto hmm. bu albatta psevdo fanlar lekin bari baribir borda va ufolog sayohatchi ivan maskareyle tadqiqotlar olib boradi ana shu ivan maskarela shunday yozadi hayratxo'ja men shu hayratlanaman baribir odamlar mana shunaqangi dunyo faniga hamma narsasga shunday odamlar hissa qo'shadi deymanda de. o'zini o'sha hayotidan voz yani, kechib ana shu fanga o'zini fidoi fidoyi ana shunday odamlar tufayligina menimcha dunyo fanlari rivojlanadida ana shu juda ko'p tadqiqotlar olib boradi va shunday yozadi qarang mahalliy aholining mish mishlariga asosan uh, yirik bir metal qozonlar mana mana shunaqangi qozonga o'xshagan narsalar bo'lgan ekanda bor deb hisoblashar ekanda bu yoqutlarda nimasida ham bor ekanda afsonalarida ham bu hozir de yani yani. bu fotomi yoki chizilganmi bu chizilgan e, bo'lishi kerak aynan mana shunday tasavvur qilishar ekanda shunaqa qozon ya'ni o'sha o'lim vodiysida o'sha yakutiyaning мирniy de. yani, nimasida mana shu temir qozon deyishar ekan qizil rangda yani, bo'lgan ekan mana shu qozonlar qarang qizil rangda bunga qarang bu qozonlar onda sonda o'sha chiqib turar turarkanda va keyin mangu muzliklar orasiga botib botib ketar ekan ya'ni masalan bahor paytida bir chiqib qolar ekan keyin sal o'sha kunlar sovib nima u qayergadir g'oyib bo'lar ekan yo'q kirib ketar ketarashu yerni ichiga qornni tagi qolib ketadimi yo ana shu qozonlar joylashgan joylar la'natlangan deb hisoblanadi uni yoqutlar yilyu cherkuchoyik deb qarang yaxshilab o'qing yelyuyu cho'r yuk bu turkiycha nom bo'lishi kerak cho'r ko'chyuk deb nom nom berishgan ya'ni, e, yani la'natlangan joy bu joy 19. to'qqizinchi asrning ikkinchi yarmida bir ming sakkiz yuz yillarda rus geografik jamiyatining geografi naturalist etnograf richard karlovich mak boshchiligida vilyuy daryosi havzasining olyokma va cho'na e, daryolari bo'ylarini tekshiruv o'tkaziladilar va mak o'sha joylarni geologiyasini ancha o'rganadi va albatta buni bularni endi ular o'sha isbotlaolmagan lekin qandaydir bir nimalarini topishgan qoldiqlarini o'sha rostdan ham temirga o'xsha endi ko'pi buni aytishyapti bu meteorit qoldig'i bo'lsa kerak yana o'sha qandaydir nimalar bor ammo yoqutlarning afsonalariga ko'ra o'sha boyagi ovchilar shunga shuni ichiga kirgan ovchilar allaqandaydir bir bir noma'lum kasallikka chalinar ekanda tez o'tmasdan o'lar o'larekan yo buni tushunsa bo'ladi masalan o'sha yerda nimadir yuqumli kasallik bo'lishi bol mumkin qandaydir shuni buni tushunsa bo'ladi ammo e, izlanishlar hali ham olib borilyapti mana shu nima bor bu ham o'sha işte paranormal bir e, nimalar deb qaraladi yaqutistonda masalan eski qabrlarga tushganlar mana shunday o'lib ketibdi deydi buni sabab oddiy ham bo'lishi mumkin eski qabrlarda eski viruslar yotgan bo'lishi mumkin balki balki bu ham shunga shu bilan bo'lmaydi shu bilan nima qilingan bo'lishi mumkin yana bitta nima xalatchax degan joy bor bu joy juda ham mashhur mansi tilida xalat shahl ya'ni tepalik bir ming yetmish to'qqizinchi tepalik g'ayratxo'ja buni yaxshi juda yam yaxshi bilasiz bu shimoliy Uralda joylashgan Komi respublikasining сsvеrdlовск oblastida e, joylashgan dengiz sathidan bir ming to'qson metr tepalikda bu yerni 1929 yil 1-martda o'rgangan e, geograf etnog vera e, varanoeva ya'ni rus tadqiqotchisi o'rgangan e, e, va shunday degan bu joylar juda ham tashlandiq toshloq joy nima deydi mox va lishayniklarni qoplagan Juda ham yoqimsiz va bexosiyat joylardan bittasi ta'riflagan qarang aynan mashhur dyatlov ekspeditsiyasi mana shu yerda ha dyatlov albatta dyatlov ekspeditsiyasi lekin ixtiyor aka shu dyatlovdan boshqa nima bo'lgan o'sha yerda yana endi bilmasak u yerda har xil versiya bu o'zi bitta ko'rsatuv qilsak bo'ladi faqat bu yerda har xil bir versiyalar bor u yerda xuddi go'yoki o'sha sovet e, boyagi atom quroli ishlatilgan yoki chet ellik endi diversantla... juda ko'p buni bilasiz filmlarni ham ah. m ko'rgansizku lekin bu alohida mavzu albatta ana shu dyatlov ekspeditsiyasi aynan ana shu hal xalat chaxl nimada yo'qoladi yo'q bo'lib ketdi e, bir nima yo'qolmaydi hmm. haligi sirli o'lim topadi hayron qolganku hamma ularni o'ligini ko'rib shu qandaydir dahshatda yana bitta shunaqa joylardan biri clinton road bu new jersiy shtatida uh, passey okrugida west milford townsin degan joyning g'arbiy qismida joylashgan uzunligi o'n besh kilometr uh, new turar joyi upper greenwood yo'lakchasiga boradigan qismi mana shuni ham borada o'rmoncha bor edi nurbek mana ayni <laughs> ha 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 o'rmoncha ha mana o'sha manu... boyagi rasmdan keyingisi juda judayam bir qo'rqinchli e, o'rmon deyishadi o'sha bekorga gollivud filmlari bor emasda mana bu bir vahimali filmlar borku haligi поворот несут не туда an shunaqangi qotillar haqidagi nimalar u bejizga emasda o'zidan o'zi chiqmaydi bu faktlar masalan ana shu klinton uh, road degan joyda o'n besh kilometrlik ana shunaqangi o'rmon ichidan o'tadigan bir yo'l bor bu ham paranormal o'sha yo'llardan bittasi deb hisoblanadi nihoyatda qarang asfalti unchalik yaxshi emas ekan mana qarang bu asfalti yaxshi emas deb degan joy hmm. asfalti uncha yaxshi emas ekan o'sha e, amerikaliklarni nima qilishicha va ikki tarafi to'liq o'rmon o'n besh kilometr vahimali o'rmonni ichida o'tasiz e, juda ko'p nima deydi xavfli burilishlarga ega mish mishlarga qara mish e, e, mishlarga ko'ra bu yerda yeti maxlugi degan maxluq paydo bo'lib turarmish shuningdek noma'lum uchar jismlar sharpalar xullas g'alati maxluqlar har xil nimalar kuzatilgan e, nima deydi haligi mish mishlar bor mana shunaqangi narsalar kuzatilgan keyin ko'plab yo'qolgan avtomobillar yo'qolgan odamlar yo'qolgan bo'lganda bu, bu narsalar yoki u yerda kuklu klalarig turli xil yig'inlari o'tkazilgan an klanlar klalar bilasizku qora tanlilar bu yerdan qora tanli odam mashinada o'tsa menimcha tamomda uni olib <laughs> kelib yo'q qilsa kerak shuningdek jodugarlarning bir qancha yig'ilishlari ham bu yerda kuzatilgan endi shunaqangi assotsiatsiyalar borku haligi har bir har xil nimalarga nima qiladigan kabalistlar balo battarlar juda judayam bexosiyat joy hisoblanadi bu ham shuningdek yana bitta nima bor rossiya federatsiyasida perim uchburchagi deb ataladi uni ham ko'rsatiboring keyingi rasmida maliyob anamal hududi bu ham sverdlovsk oblasti va perm o'lkasining chegarasida joylashgan silva daryosining chap irmog'ida maliyobka va kaminka qishloqlarining orasida joylashgan qarang Shushko va temir yo'l stansiyasidan 37 km uzoqlikda joylashgan taxminan 70 km kvadratlik joyni o'z ichiga oladi bu yer ham butunlay anamal hudud sifatida anovi qilingan e'tirof etiladi dastlab pavel Mux, muxortov degan o'sha jurnalist komsomolskaya pravda gazetasida bu joyni e, ta'riflaganda ana shu joyni boyagi maliob anomal hududini bu yerda ham shu turli xil uchar jismlar nima allambalo endi bitta nimani haligisini e, pavel Mux, muxortov yozgan ekan men o'qib bir dahshatga tushdim nimamish o'sha yerda bir qandaydir bitta turist kechqurun endi baliq ovlashga boradimi o'sha boyagi joyda maliyob anomal hududida kechqurun uxlab yotganda tunda endi qop qora zulmatku o'rmon zulmat daryoni bo'yida uxlab yotib palatkada bir o'zi chiqqan bilasizku qo'rqmaydigan odamlar ko'p shu paytd haligi odam ko'zini ochsa o'sha daraxt tepasidan bir qandaydir bir maxluqot unga tikilib turganmish endi o'sha odamni gapi bo'yichada u keyin dahshatga tushgan va uh, keyin qo'rqqanidan o'zini ko'rpaga uh, solib olganda ichkarig lekin shu qanaqadir qushga o'xshagan qush bo'lib qush emas bir maxluqot bo'lib maxluqot emas shu tepadan qandaydir bir mudhush bir maxluqot unga qarab turganmish ko'zlari yonib turgan degan o'sha faktlarni boyagi odam ha bir o'zi o'sha yerda bo'lganmi ha bir o'zi o'sha endi bor shunaqa odamlar kechqurun kechqurun bemalol endi men hozir mantiqan harakat qilyapman bir nima adam... <laughs> deydi bir chiziqqa solishga kechqurun bir o'zi o'rmon tarafda balqoviga chiqqan odam uxlayotib chiqsa ko'ziga mana shunday narsa ko'rinibdi kechqurun bir o'zing o'sha yerda yurganda nimani o'ylaganeding albatta endi u ha o'zida ham gap ko'pda balki ichib olgan uham bir narsa bo'lgan juda g'alatiku bu kechqurun o'rmonda yurib ko'zimga narsa ko'rinadi o'rmonda san o'rmonda kunduzi ham ko'zingga narsa ko'rinadiku to'ppa to'g'ri men o'zi o'rmonni ko'rib o'zi dahshatga tushganman birinchi marta mana rossiya federatsiyaiga birinchi borganmanda kechqurun bo'ldida bir joyda ishlaganmiz İşte tepada uchinchi etajdan e, ikki etajlik nima nimahaligi e, nima villa deydiku ikkinchi etaqib o'rmonga qarasam shunaqangi dahshat uni ichiga kirish bu yoqda tursin o'rmon ko'rganingni o'zi o'rmonda qalin o'rmonda kunduzi ham kechqurun kunduzi ham dahshatlida kunduzi chunki quyosh tushmaydi uni tubiga kechqurun uni ko'rsangiz g'ayrat qo'i shunaqa dahshatli bu odam keyin kelib men shunday ko'rdim eb ha shunday men o'sha narsani ko'rdim deb endi de, u bilmasak u qanchalik to'g'ri lekin bunaqa voqealar bitta ikkita emasda de, boyagilar bekorga o'sha par anomal zona deb hisoblanmaydida unaqa hmm. voqealar ikki tuchta bo'lsa mayli mayliedi bir lofchi deb qo'yardik bu o'nlab yigirmalab bo'lgandan keyin endi o'ylanasanda e to'xta bu nimaga aynan shu joyga haqida bo'lyapti gap va u albatta qiziqishlarga sabab bo'ladi shunaqa joylardan yana bittasi e, xitoydagi sichuan provinsiyasida bor heju qora bambuk o'rmoni nurbek buni ham rasmi bor edi adashmasam heju qora bambuk o'rmoni juda judayam xunuk shuhrat qozongan bu joy e, ham dunyoning eng anomal va xosiyatsiz joylaridan biri deb hisoblanadi ammo bu joylarda jiddiy tadqiqot ishlari baribir haligacha olib borilmadi chunki o'sha nima deydi xitoy xalq respublikasi yopiq mamlakatku xalqaro ekspeditsiyalar uncha qo'ymaydida bu yerga to'g'ri ko'pchilik bu hammasi afsona va ertak deyishi mumkin sifatida qaraladi masalan jiddiy olimlar jiddiy e, o'sha mutaxassislar albatta bularni cho'pchak deb hisoblaydi boya siz aytayotgan joylarni ham masalan men ham cho'pchak deb hisoblayman lekin lekin shunaqa mish mishlar borda rostdan ham ammo bu joyda juda ko'p odamlarning jasadlari topilgan ko'plab odamlar bu yerda yo'qolgan hatto aravalar otlar ham yo'qolgan bir e, ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yilda harbiy kartograf qarang harbiy kartograf dyu suan mana shu vodiyda yo'qoladi hmm. aynan o'sha şey boyagi bamb bambuk nimasida bir ming o'qiz yuz yetmish oltinchi yilda ham bir guruh o'rmonsoz inspektorlar ham aynan shu yerda yo'qoladi keyin u yerga xitoy xalq respublikasi fanlar akademiyasi e, alohida ekspeditsiya yo'llaydi yan yun boshchiligida ya'ni izlash ammo bu ekspeditsiya ham hech narsani aniqlay olmadi bu joy haqida e, keyinchalik qarang xalqaro argentinalik geofizik va olim ufolog charlz olesh o'zining qora bambuk ta'mi kitobida to'liqroq va yani batafsilroq biroz yoritadi bu yer bexosiyat deb nom chiqarishiga e, nom chiqargan hayrat hayat mana mana man, shu joy o'sha sha qora bambuk hmm, bexosiyat joy deb hisoblanarekan ko'p nima yo'qolar ekanda endi albatta buncha kirgandan keyin yo'qolasanda <laughs> <Ye, gülüyor> menimcha <laughs> <çar> <ki, gülüyor> meni hayron qoldirayotgan odamlar o'zi bir <laughs> <laughs> qo'rqinchli mana shunday uh, ovloq nima deydi uh, pishirib qo'yibmidn <laughs> endi <ehinne> uzoqroq yurish <yorushkere, laughs> keraki bunaqa joylardan yoki borsang guruh bilan borish kerak o'zi aytadiku bexosiyat joylardan uzoqroq yur endi kechqurun ko'chada yurma deyiladi kechqurun o'rmonda boyagi yigitni ishi <laughs> juda <şüda> g'alati suyulyapti kechqurun o'rmonga borib baliq oviga ko'zimga narsa ko'rindi kechqurun o'rmonda nima san bularga <laughs> men qoyil qolamand yaqinda bir videoda ko'rdim ikkitasi endi baliq tutishga borgan yotibdida orolchaga

mana shu qarang ekspeditsiyalar <laughs> charles olesh ham mana shu joy haqida yozadi <laughs> ha eng qizig'i g'ayrato' odamzod juda qiziqda mana shu yer shunday bexosiyat bo'lishiga qaramasdan bu yerda turizm yo'lga qo'yilgan va savdogarlar bu yerda suvenir <laughs> savdo o'yinchoqlar sotadilar mo'may pul qiladilar bir narsalarga hayol ketyapti ixtiyor shu odamzod ajoyib mana shu turizmni rivojlantirishni o'ylab topilmaganmi karib pulmasi ham balki o'shadir o'shadirboi uchburchak bermud bermud qayerdan bilasiz balki shudir u ham baribir o'sha izlanish uchun amerikaga keladimi hammasi va odamlar bizda qiziqadiku albatta bir kuni ko'ray deb albatta haligi shu qayerda o'tgan yili undan oldingi yil bir joyda chiqdiku haligi bir maxluqmi yo'q bir qishloqda vahima qilishdi palonchi nima ochibdi bir nimasi bilan davolaydigan bir ha shunaqangi odamlar ham borku endi o'zicha avliyo bo'ldi men palonchi nima nafas bilan davolayman deydi kei turizm rivojlanadi uh -huh. <laughs> taksistlar pul qiladi u yerda mazza qilib u yerdagi oshxonalar ishlaydi oshxonalar şan. ishlaydi qurt sotasan semichka sotasan aynan bu bular ham xuddi shunday qarang turizm rivojlanib hatto suvenir sotar ekan eng qizig'i bu yerga yuz minglab odam kela boshladi <laughs> <Turistim, içki> turistm ichki turizm <laughs> a <Acayip. gülüyor> g'aroyib shuningdek e, yana bitta shunaqa joy bor shayton e, o'yingoh deyishadi mars marsiyan maydoni Iı, volga volgogradning alxovsk rayonida joylashgan kotova shahrining janubiy g'arbida bu yerda chertaleyka daryosi yaqinida krater ya'ni krater yani nima deydi kraterga o'xshagan nima bor uh, uning nimasi ikki yuz uch yuz metr ekan diametri uh, ya'ni ikki yuz uch yuz metr diametr yetti sakkiz metr chuqurlik krater ichida qumning rangi turli xil ranglarga kirib turar ekan yo'q bu bularni hali qo'ymay turing bu boshqa e, shayton o'yingohi ana shu yerd bu yer ham juda nima deb qaraladi e, bu yerda bu yerda ham turli xil o'sha boya voqealar bo'lib turadi endi dunyoning eng xavfli joylari haqida aytaylik e, kaliforniyadagi ajal vodiysi kaliforniyadagi ajal vodiysi endi hamma biladi bu butun dunyoga mashhur sera nevada tog'lari zanjirida joylashgan nihoyatda qurg'oqchil e, muzlagan joy endi nomi ham xunuk endi bekorga nomlar xunuk bo'lmaydi masalan qarang tog'lar orasida o'zi e, bu joy mahava cho'lida joylashgan mana endi albatta bu yerda odam u yerda pishirib qo'yibdi albatta cho'l suv yo'q soya soya toolmay bu dunyoda urib ham nomi ham aytib turibdiku ajal vodiysi deb bu yerda qush uchsa qanoti kuyadi e, odam yursa oyoq odam yursa oyoq albatta qarang nomlari ham ajoyibda ya'ni oxirgi imkon tepaligi deb nomlanadi последний шанс yoki qabr tizmasi qabriston tizmasi u yerdan o'tsang o'lasan yoki jasadlar dovoni shunaqangi nomlar bor yoki zaharli ilonlar darasi to shunaqangi bexosiyat joylar albatta ajal vodiysida bekorga aytmaganda va u yerga borgan odam nega o'lib qolbdi desa hayron bo'lb o'tadi hayron bo'lmang nimaga hayron bo'lasiz nomi bilan aytib qo'ymaydi ilonlar ilo darasi da deb deb qo'yibdi ajal haligisi vodiysi deb qo'yibdi u yerdan bilmayman faqat samolyotda o'tishi mumkinu <laughs> keyingisi vashington tog'i bor aqshning shimoli sharqida bu eng baland bu tog'ning balandligi bir ming to'qqiz yuz o'n yetti metr tog'da havo juda ham o'zgaruvchan eng eng xavfli joylardan bittasi dunyoda o'zgaruvchan deganda nima nazarda tiladi juda shiddatli shamol paydo bo'lishi mumkin tezlik bilan masalan bir soat tinchmi ikkinchi soat daro yana va mana shu tog' bu dunyoda eng xavfli joylardan bittasi chunki bu yerda dunyodagi eng e, nima deydi shiddatli shamol bo'ladi eng tez ya'ni e, bu yerda rekord nima qo'yilgan qarang uch yuz yetmish ikki kilometr soatiga shamol shamol bo'lgan uch yuz yetmish ikki kilometr bu degani bir yuz uch o'nda uch metr sekund <laughs> <laughs> <Çıkışken. gülüyor> met... degan bu yerda albatta u yerda sovuq qolmaysanda agar chiqsang olib ketadi olib ketadi uchirib yuboradida dahshat shuning uchun bu vashington tog'i dunyoda eng xavfli joylardan bittasi hisoblanadi bu yerga alpinistlar ham men yuragi yetmaydi chiqishga o'ylab ko'ring uch yuz met tezlikda shamol bo'lgandan keyin tirik qolasizmi keyingisi suudat huares degan joy bor dunyoda eng xavfli shahar endi yani biz eng xavfli joylar haqida gapiraylik mayli biroz dunyoda eng xavfli shahar deb e'tirof qilingan yo'q buham emas bu keyingisi dunyoda eng xavfli shahar deb e'tirof etilgan bu yerda qotilliklar zo'ravonliklar talonchiliklar bo'yicha foiz hisobida dunyoda birinchi o'rinda turadi har kuni bir qancha qotilliklar uyushtiriladi hatto bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil rekord darajasiga chiqqan bir kunda to'rt yuzta qotillik bo'lgan bitta shaharda shaharda na endi har balo bor narkotik balo battar hammasi shu yerda keyingisi keymada grandi braziliyada braziliyada joylashgan keymada grande oroli braziliya qirg'oqlarida u dunyodagi eng xavfli orol mana shu bo'lishi kerak eng xavfli orol deb topilgan orolga borish taqiqlangan g'ayratxo'ja nega bu taqiqlangan chunki orolda dunyoda eng ko'p ilon uh, nima deydi ilonlar oroli bir metr kvadratga beshta zaharli ilon to'g'ri keladi bir metr kvadratda beshta ilon u yerga borishni taqiqlamaslik kerak ehtiyor aka chunki odam normal odam bormaydi normal odam endi odamzod bilasizku qiziquvchan boradi shu yerga taqiqlamas boradi boradi qo'yib bersangiz shu yerga o'sha ilonlarni ham qirib kelsa kerak ilon qolmaydi agar u yerga ruxsat bersa u ilondan qo'rqqanidan emas ular odam ha demak odamdan qo'rqqanidan ruxsat bermaydi menimcha bir kvadrat metrda beshta ilon to'g'ri kelar ekan zaharli ilon o'ylab ko'ring bu albatta bu orola surat o'sha yerdanmi o'sha yerdan aynan o'sha kemada grande nimasidan keyin beshinchi suratni ko'rsating eriteriya e, danakil cho'li bor ya'ni bu afrikada bilasiz dunyoda eng o'sha xavfli joylardan bittasi bu dengiz sathidan salkam bir yuz yigirma besh metr pastda joylashgan joy bor o'sha suratni olib chiqinglar juda qo'rqinchli surat ekan bu sorat, nol, ha ha boyagi eriterya danakil cho'lini qo'yingda bu cho'lda qarang dunyoda eng issiq joylardan bittasi albatta temperatura ellikdan hatto yetmish gra endi yani yetmishga chiqmaydiku ellikdan oshadi endi yetmish deb biz endi ellik sakkiz kun dunyoda baribir eng issiq havo lekin yetmish darajasiga chiqadi deb yozilgan ekan bu endi yani to'g'ri temperaturani soyadan hmm. o'lchaysizku u yerdan o'lchasangiz yetmishga ekan albatta bu joy vulqon faolligi yuqori bo'lgan bol, bol joy ya'ni o'sha vulqon hmm. e, faoliyat bo'lgan joy e, uning tagida e, bo'g'uvchi gazlar masalan dioksid oltin e, oltingugurt ugloki gazlar chiqadi bu gazlar mahalliy joydagi juda aholini hayvonot dunyosini juda yomon ahvolga olib keladi bu yerda issiq buloqlar bor xo'ja mana hmm. o'sha danakil cho'li mana bu rasmda judayam xavfli joy mana e, o'sha yerda bo'lganlar o'sha qabila bir yili juda qattiq gaz chiqqanda bu yerdan o'sha boyagi odamlar hmm. hali bilmaganda qarasa e, birdan e, mollar o'lib qolaverganda chorva borku hmm. keyin qarasa odamlar ham o'lishni boshlagan keyin o'sha yerdan evakuatsiya qilgan shu atrofdan ya'ni bu nimaga o'sha boyagi nimasi bilan bog'liqda suv ostidagi bu yerda nafaqat cho'milish buni atrofida yurishni o'zi axshi qo'rqinchlida hmm. gaz borda gaz gaz chiqadi u yerda halok bo'lishing mumkin shuning uchun o'sha eriteriyaga o'zi umuman bormagan ham ma'qul u davlatga u har tomonlama xavfliu keyingisi mayli yana bitta orol bor paveglia degan orol bor bu yevropa boyagi danakil cho'lini ko'lini qarang o'zi qo'rqi ko'rinishi ham bir bexosiyat italiyada italiya yaqinida qarang bu yevropada ham bor ekan shunaqa bexosat joylar pavegliya oroli bor bu beshinchi asrda odamlar e, bu orolga varvarlardan qochib qochib borishgan varvarlar hujum qilganku hmm. vandallar italiya rimga boyagi rim imperiyasining aholisi o'sha bu orolga qochib boradi va bu yerda qolib e, ketadilar mana mana shu mana shu orol mana surati pavegliya oroli bu orolgacha to'qqiz yuz yilgacha hech kim bu orolga nima qilmaydi nima deydi aloqalar bo'lmaydi endi to'g'ri bo'lgan lekin qarang o o'n to'rt o'n, on beshinchi asrlarda vabo tarqadiku yevropada hmm. şey, o'sha bubon chuma bubon vabos hammasi mana shu orolga yana qotishni boshlaydi bu aktivlashadid va bu orolda keyin vabo tarqaydida o'sha qolib ketadi mana shunday shu joyda qolib ketgan endi hozir bilmadim aholi bu yerda qancha yashaydi kam bo'lsa kerak lekin hali ham bexosiyot joy hisoblanadi o'sha şey. shu vaboni o'chog'i sifatida shu qolib ketgan mm -hmm. bo'lishi kerak degan turli xil nimalar borda qarashlar bor yana bitta joyi bor frezer oroli deyiladi bu avstraliya qirg'oqlarida keyin o'sha frezer orolini ko'ring bu orol juda yam go'zal bo'lishiga qaramasdan nihoyatda go'zal o'sha qo'yinga frezer orl judayam go'zal ammo dunyoda eng xavfli joy mana qarang g'ayratxo'ja bu bunaqa joy go'zalku bu joylar nega buni xavfli deyapsiz hozir aytaman bu nihoyatda xavfli chunki bu yerda bu yerga borish taqiqlangan bu yerda yomg'irli o'rmonlar qumli plyajlar kristal shaffof suvlar bor qarang shunaqa ko'rinib turibdi shunday ajoyib cho'miladigan joylar dam oladigan joylar ammo nihoyatda xavfli bu yerda o'sha o'sha qirg'oqlarda dahshatli akulalar xavfli akulalar yoki xavfli meduzalar bor bu ham mayli bu yetarli deb hisoblamashingiz mumkin masalan ya, men yani uchun juda yetarli yetarli ии u yerda akulalar ha. va xavfli meduzalar xavfli meduzalar boğunluge... ba'zi birovlar uchun bu yetarli bo'lmasligi mumkin lekin orolni ichida timsohlar bor <laughs> va juda judayam xavfli o'rgimchak va turli xil boshqacha nimalar bor yana nima bo'lishi kerak yana nima bo'lishi kerakki bu yerda borish bormaslik uchun menimcha dam olish bu yerda damoldiga dam olganday bo'lmaysan yo'q menimcha dam olib ketadi ha o'zing ham butunlay dam olasan borsang bu qarang buni taqiqlashgan taqiqlashgan borish bo'lmasa boriladi chunki mana o'ylab ko'ring cho'milaman desang timshoqhaligi akula meduza bu yoqqa o'tsang timsoq o'rgimchak turli xil shayon ilon nima qilasan bu yer albatta bormaysan endi yana shunaqa joylardan biri ramri degan orol bor bu orolda ham hayvonlar hujumi natijasida juda ko'p odamlar halok bo'ladi bu bu odamlar halok bo'lishi bo'yicha bu jahon rekordini o'rnatgan e, bu orolda minglab timsoqlar va o'sha nima deydi boshqa nimalar bor Uh, keyin indoneziyada sina sinabung vulqoni işte o'sha sinabung vulqonini ko'rsating juda yam aktiv va xavfli vulqon ikki ming to'rt yuz oltmish metr dengiz sathidan vulqon atrofida o'n ikkita qishloq bor lekin bu qishloqlar mana qarang o'sha uh, sinabung vulqoni bu endi otilib bir il bir paytlar otilgan hozir endi to'g'ri ammo bu po'rox xuddi poroxli bochkaga o'xshaydi g'ayratoish o'n ikkita qishloq nima uchun o'n ikkita qishloq bor bu yerda men ham hayratlandim chunki yeri borku shunaqa hosildor ekan mutlaqo hosil ketolmaysan dahshat hosildor ekan bu yerda odamlar ha de de. Şuncun, leken, turgen, bir yilda kerak bo'lsa bir uch to'rt marta hosil oladigan nimasi bor deyaptida shuning uchun lekin xuddi po'ruqni ustida turgan bir otilsa bir otilsa o'sha o'n ikkita qishloq yo'q bo'lib ketishiumkin hech gap emasda nihoyatda xavfli lekin otilmasin lekin otilmasin o'ha o'sha yerni xalqiga sabr va nima tilaymiz <laughs> Uh, shuningdek uh, sharqiy afrikada yana bitta ko'l bor kivu degan ko'l bor uni ham ko'rsatib yuboring judayam go'zal ko'l bo'lishiga qaramasdan biroq uning suvida xavfli metan va uglekis gazlari tubida juda miqdori ko'p ko'l go'yo xavfsiz va tiniqday tuyulsada ammo biroq agar vulqon yoki zilzila bo'lib qolsa tamom barcha zahar suv sathiga chiqadi va bu xuddi keyin nima deydi butun atrof nimani zaharlab yo'q qilib yuborishi mumkin odamni ham hayvonni ham bu ham o'sha portlovchi minaga o'xshab turibdio'sha kivu ko'li ham tinch okeanida e, yana endi xavfli joylarda axlat dog' bor e, tinch okean bilasizku bu endi insonning faoliyati bilan to'g'ridan to'g'ri taalluqli xavfli dog' to'planib qolgan ming afsuski bu insonning e, faoliyati bilan million kvadrat e, nimanig o'z ichiga oladi tasavvur qilavering mana buni aytyapsiz mana shu nima bu bu axlat nimasi uyumi qayerda bu tinch okeanda nega aynan shu yerda to'plangan endi tinch okeani masalan beshta hamma materiklarni anvi qiladiku yuvib turadiku balki shuning uchundir masalan yaponiya hammasi ayniqsa taraqqiy qilgan mamlakatlar tinch okeani bo'yidaku ko'pchiligi to'g'ri endi yevropa kirmaydiku lekin qolgani balki shuning uchundir yana oqimlar balki shu yerga olib kelgan bu ham demak oqim olib keladi olib keladi bu ham anomal bir joyda E, bu qarang bu axlat dog'i yuz million tonna axlatni o'z ichiga oladi yuz million buni tozalash <laughs> o'ylashmagan endi bilmadim tozalashyapti kattada yuz million tonna hazil ekanmi bir tonna narsani tozalashni hmm. o'zi bo'lo u yuz million tonna yana okeanda okean unga qancha transport kim u yerga pul ketkazgisi keladi masalan o'zi hozir pul topilmayapti xtyor <laughs> aka <Görürke> bu <laughs> buni e, mana sunyo orollar qurilyaptiyu mana yani, shu yerda qandaydir amallab sun'iy orol qurilsa bu o'sha yerda o'g'it bo'lib teyin ustini yopib oorilsa agar shunday qilsa bo'ladi menimcha afsuski ammo qarang bu yaqin bu bu tinch okeanni o'rtarog'ida taxminan shu nimaga yaponiya bilan shu amerikani orasida gavayi taraflar a, bu a, afsuski bunda turli xil polixlor uglevodorod bifinil kabi mana shuni dastidan juda ko'p baliqlar nimalar okean o'tlari o'zi g'ayratxo'ja okeanni asramasak biz insoniyat halok bo'ladi chunki kislorodni e, daraxt asosan o'rmonlar emas okean beradi bilasizmi shuni sakson foizni okean suv o'tlari beradi kislorodni biz ko'p oldin tamam. biz o'ylardik ormon beradi deb o'ylardik o'rmonlar o'pkasi m' yo'q okean suv o'tlari beradi dunyoni sakson foiz kislorodini agar okean ketsa tamom okean bu dunyoni o'pkasi bo'ladi o'zi aslida ya'ni konditsionerda agar o'sha okeanlar bo'lmasa tamom qizib yer dabdalasi chiqib ketishi mumkin shuningdek boliviyada ajal yo'li bor boya ko'rsatdingizku rasm o'sha haligi ilonizi e, bo'lgan e, ajal yo'li deb ataluvchi yo'l bor har yili bu yo'lda e, salkam ikki yuzga yaqin odam vafot etadi ya'ni har ikki haftada bu yo'ldan bitta yo ikkita avtomobil tushib ketadi halok bo'ladi bu yo'lda e, aytdimku boya yiliga o'sha ikki yuzga yaqin odam halok bo'ladi yo'lning uzunligi yetmish kilometr mana bu dunyoda eng xavfli yo'llardan bittasi har ikki haftada bitta moashina pastga tushib ketadi muxlislarga katta ekranda katta ekranda ko'rsating bu boliviyada joylashgan juda ham xavfli yo'l sakson to'rtinchi yil juda katta avariya bo'lgan o'sha avtobuslar tushib ketgan bir necha yuz odam pastga shuning uchun odamzod ya, ham qiziq yopish kerak texnikalar bor masalan yoki yopish kerak yoki haligi uh, bir tog'ni biroz o'yib endi yani tunl qazilyapti kambag'al mamlakat shuda mana yani shu agar boy bo'lsa o'sha şey, xitoymi aqsh bo'lsa davni allaqachon yopib olardi atrofini bular nima mana o'sha şey, hatto yo'lni ham eplolmaydidah şey, shuning uchun rivojlanish kerak bo'lmasa shuna tushib ketaverasan pastga qarab <laughs> yana bitta nimasi bor indoneziyada olovli mayli bularni nima qilmaylik e, natron ko'li bor tanzaniyada e, yoki mana bikini oroli bor ikkinchi jahon urushi davrida bu orolda atom qurollari sinab ko'rilgan bikini mana bikini oroli amerika qo'shma shtatlarida bu orolda haligacha yadroviy nima o'sha nimalar bor ya'ni orolda allaqachon oltmish yil bo'ldi sinovlar o'tkazilmayapti ammo nurlanish xavfi nihoyatda yuqori buning e, nurlanish xavfi hatto fukusima bilan chernobildan ikki barobar katta bu odam xullas bu, bu orolga odamzoti kela olmaydi mutlaqo e, <coughs> e, endi qarang albatta anomaliyada faqat o'sha tabiat hodisalari ham rol o'ynaydi masalan okeanda e, turli xil girdoblar bor g'ayratxo'ja masalan eng dahshatli e, girdoblardan biri e, degan bo'g'oz borda norvegiyada o'sha yerda eng dahshatli girdoblardan bittasi paydo bo'lib turadi bu joy dunyoda dunyodagi mana o'sha norvegiyada eng tez oquvchi oqimlardan tashkil topgan eng xavfli joy hisoblanadi nima deydi haligi girdob ya'ni vodovorot bu yer tortib ketishi mumkinda o'ziga ana shu norvegiyada nihoyatda xavfli joy norvegiyada norvegiya qirg'oqlarida endi o'sha nimada bog'ozida mana shu girdob joylashgan bu ham bir qandaydir anomal joylardan bittasi ixtiyor aka qarang buni bir masalan ko'rsatuvda ikkiga ajratsak bo'ladi qanday boyagilar afsonalar afsonalar bu realniki bu real bu real haqiqatdan real un real endi boyagilar ham realda unday o'ylab qarasa o'sha narsalar hodisalar ya'ni hodisalar bo'lgan ya'ni to'g'ri bir xillar ko'pirtirib yuborid ularning tavsifi yo'qda b tavsif, ha tavsif yo'q masalan nega shunday bo'layotgani lekin mana bu yerda ularop va bu xavfli bu tushunarli to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri uh, endi keling mana shu mayli bugun ko'rsatuv endi sal cho'zilib ketdi shekilli sal yakunlaymiz qisqartiramiz men eng xavfli nimalar haqida gapiraibu <laughs> kerak bu kerak keyin balki balki buni agar talablar bo'lsa keyin yana bir davom ettiramiz albatta chunki ko'pda men buni tugatolmayman masalan inson uchun g'ayratxo'ja eng xavfli hayvonlar yoki nimalar nimalar deb o'ylaysiz masalan odamni eng ko'p o'ldiradigan endi xavfli masalan ilon xavfli ilon xavfli timsol xavfli yana nima xavfli sher xavfli keling shuni o'ntaligini hisob nima qilib chiqaylik odamni ah. eng ko'p o'ladigan qaysi hayvon va nimalar dastidan shu ilon bo'lsa kerak deb o'yayman qarang o'ntalaga o'ninchi o'rin o'ninchi on o'rin gipopotam begimot İh. begimot uch yarim tonna chiqadi e, o'zi mana bizda <laughs> sovet <laughs> multfilmlarida bizga bir haligi yuvoshgina yoqimtoygina hayvon ha? qilib ko'rsatadi bechora ko'z yoshlari bilan begimo dunyodagi eng xavfli hayvonlardan biri nihoyat ehtiyot bo'linglar agar afrikaga borsanglar yo'q vahshiy hayvon bu juda e, yam dahshatli bu arslondan ko'ra bundan ko'proq odam zarar ko'rishi mumkin bu juda xavfli uch yarim tonna keladi bu o'ttiz kilometr tezlikda yuguradi mana shu uch yarim tonnali uch yarim tonna massa o'ttiz kilometr tezlikda yuguradi abrorxo'ja shu joyidan belgilanglar buni alohida olib chiqamiz chunki biz kutmagan ma'lumotlar kelyaptida o'ttiz kilometr tezlikda yuguradi va bu suvda ham fantastik tezlikda suzadi hatto kema o'sha boyagi motorli kemalarga ham yetib olishi mumkin va yiqitib u yerda odamni halok qilishi mumkin bemalol bu odamni yemaydiku yeydi bu g'ajib tashlaydi bu ham o'txo'r ham go'shtxo'r bu mutlaqo xavfli haf, hayvon nihoyatda xavfli hayvon hurmatli muxlislar <laughs> studiyamizda ham biroz jonlanish chunki qo'rqinchli <laughs> ma'lumotlar <laughs> aytilyapti afrikaga endi borganlar endi bir ma'lumot beryapmizda endi borib ehtiyot borgan odam ehtiyotini qilib borish kerak ehtiyot qilib borish kerak albatta bu ya'ni videolarni ko'ramiz ya'ni haligi multfilm sovet multfilmlariga ishonib begimot bilan rasmga tushmanglar n begim ha meni begim o'cham haligi anndi begimotlar juda yoqimtoy bo'ladiku lekin bular hali og'zini ochib ochyotadi qushlar bilan tishini tozalaydi deyishadi juda endi qushlar bu kerakda o'sha kasalliklardan nima ular o'zi teginmaydi qushlarga ammo bilasizmi g'ayratxo'ja hatto timsoqni ham belini sindirib yuborar ekan o'rtacharoq timsoqni tishlab belini umurtqasini sindirib yorai ham bulardan qo'rqadi qo'rqadi <laughs> buni hatto bolasini ham yey olmaydik ular tishi o'tmaydian qalinda lekin juda xavfli har yili qarang o'rtacha mana shu gipopotamlar dastidan besh yuzta odam halok bo'ladi afrikada besh yuzta bu kam emas keyingi o'rin to'qqizinchi o'rin afrika fili fil <laughs> ko'rsatib yuboring afrika fili judayam xavfli oliyjanob hayvonni biz ham buni juda oliyjanob deb o'ylardik e, balandligi to'rt metr tasavvur qiling og'irligi e, o'n ikki tonna xo'ja e, bu hindiston filidan katta bu hindlarni fili kichkinaroq bu afrikani fili kattaroq bo'lgan hmm. bahaybat o'n ikki tonna o'ylab ko'ring eng dahshatlisi bu qirq kilometr tezlikda yugura oladi qirq kilometr u u har qanday jonzotni agar agar suv bo'yida yoki bir qandaydir bu yemish yeyayotgan joyda agar, qanda raqib, u, agar borsay, u, xaf, manasuh, har qanday jonzot unga raqib nima deydi u o'ziga raqib hisoblaydi uni hududiga agar kirib borsang u seni o'ldirmasdan qo'ymaydi tasavvur qiling odamlar ko'pincha ana shundan xavf mana shu xavfga e'tibor bermasdan har yili mana shu fillarning dastidan olti yuz kishigacha odam o'ladi ekan afrikada bular hayvonot bog'ida jimgina o'tirishadi endi hayvonot bog'ida albatta ovqatni biladida odam ovqat beradi u yerda <laughs> odamni qo'liga qarab qolgan a u yerda qaramaydi keyingisi qarang timsoq ha endi buni bo'lai timsoq tushunsa bo'ladi bu juda yam dahshatli yetti metr yetti metrgacha boradi bir tonnagacha boradi bu haqiqiy maxluq haqiqiy chudo nima deydi ajdar haqiqiy okay. u o'zi dunyoda bir uchta <laughs> işte to'rtta bir hayvon jonzot borki ularni bolasi ham xunuk juda yam <laughs> shulardan biri shu timsoqda o'zi albatta masalan boyagi haligi sherlarni yo'lbarsdan bolasi kichkinaligida mushukcha bo'ladiku voy juda shiringina ekan deysan lekin olti oy yetti oydan keyin qo'rqinchli bo'lib qoladi lekin bu timsoqni bolasi ham juda bir shunday shunday timsoq bu nihoyatda sovuq buni endi og'ziga tushgan narsa omon qolmaydi lekin avstraliyada bir kun xabar o'qiyapmiz avstraliyada bir ayolni timsoh tortib ketibdi nimaga desa dugonasi bilan o'sha yerda cho'milayotgan ekan tortadi albatta timsoh bor joyda ha afrikada ham mana shuning uchun qancha odam o'ladi bizni bir e, do'stimiz bor balki efirda ko'rayotgandirlar hatto basseynga yopiq suv havzasiga bir o'zi bormaydi yoshlikda bir film ko'rgan ekan shu basseyndan timsoq chiqqangan endi filmlarda bo'ladiku bu narsa shunda shunday hal qaysi kinoda haligi avstraliyada shun film borlardi shu basseyndan timsoh men aytaman yo'q o'zbekistonda yo'q qimmat jonivor deyman timsoh bu hech kim basseynga solib qo'ymaydi uni desa baribir yonida kimdir bo'lsin deydi bir tonna endi o'ylab ko'ravering u maxluqotni tasavvur qiling yetti metra bir tonna u bu degani bir to'rtta buqami u bemalol agar u nafaqat nfaqat bitta buqani bemalol batta timsoq bu judayam xavfli xavfli ham qo'rqinchli juda ham mana shu timsoqlar dastidan har yili mingga yaqin odam halok bo'ladi mingga yaqin bu qaysi hududlarda ko'proq albatta afrikada endi hindiston avstraliya mana shu hammasida mingga yaqin odam halok bo'ladi to'rtinchisi bir surati bor to'rtinchisi deganda pastdan to'rtinchisi bu menimcha oltinchisi bo'ladmi askarit degan nima bor chuvalchang ya'ni bu inson oshqozonidagi ichaklarga kirib olishi mumkin o'ttiz santimetrgacha bo'ladi bu asosan ifloslangan suv va ifloslangan ovqatlardan o'tishi mumkin shu suratni ko'rsatmay turing bo'ldi b ko'rdik bo'l bu yog'dan ham olib tashlang bandera chiqarib qo'ying qo'yn endi qarang bu dahshatli nima ekan mana shuni dastidan e, inson har yili mana shu mana shu parazitni dastidan ikki yarim minggacha odam o'ladi bu o'sha nimada turadi keyingisi e, chayon skorpion <im> deyishadi buni ham surati bor mana bu ham <suratu> <im> dunyoda eng xavfli nimalardan bittasi bitta turi bor xatintota e, tam, tamilus degan turi bor hindiston pokiston nepal va janubiy osiyo shuningdek shimoliy afrikada keng tarqalgan buning chaquvidan mana shu chayonni chaqishidan ikki yarim mingdan uch minggacha odam o'ladi har yili bu ham bitta nima keyingisi assasin qo'ng'izi bor mana assasin qo'ng'izi deyiladi assasin ham nomi ham hlii hashoshiy bu haligi e, öl h hasoshiy yaqin sharqdagilar assasin ha bu nima deydi shunaqa bu chaxsa borku shagas degan kasallikka uchraysiz o'lim bu ajal kasalligi mana shu kasallikdan markaziy va janubiy qarang bu asosan markaziy va janubiy amerikada yashaydi bu qo'ng'izlarning dastidan yiliga o'n mingta odam o'ladi aynan mana shu qo'ng'izlarni chaqishi tufayli o'n mingta odam o'ladi har yili asosan janubiy amerikada shuning uchun ham amazonkaga borishni sal o'ylanish kerak o'zi hech yoqqa bormaymiz bu ketishda o'zimizni aydar qo'ldan qo'ymasin o'zimizdan qo'ymasin keyingisi bu menimcha sakkiz bo'ladimi yo yo' q yo'q to'rtinchisi bo'ladmi beshdanoo't to'rtinchi o'rin it ekan itlar ekan odamni eng ko'p o'ldiradiganlar to'rtinchi o'rin it afsuski it quturish it quturish degan nimasi bor kasallik e bor edbilamiz mana shu quturish e, nimasidan qarang itlar e, afsuski o'ta xavfli ekanda it ham yiliga yigirma besh mingdan oltmish ming kishigacha aynan itning qopishidan o'ladi yigirma besh mingdan oltmish ming kishigacha e, asosiy xavf qarang eng qizig'i meni yani hayratlantirdi g'ayratxo'ja itlarning quturishi o'lishi o'lim nimasi agar materiklarda hisoblaydigan bo'lsak asosan afrika va osiyoda ko'p uchraydi ekan itdan itdan o'lish demak boyagi taraqqiy qilgan mamlakatlar u emlasa kerakda yoki ularda juda meditsinaga qarasa kerak aynan afrika bilan osiyoda o'm ko'rdik balki ularn emlangan to'g'risida belgisi bo'ladi shunday shunday demak o'sha bunga ham e'tibor berish kerakda meditsina menimcha itga ham oltmish ming odam o'lar ekan o'ylab ko'ring bu buazil tamam, ekanemasku va keyingisi uchinchi e, o'rinda mana ilonlar ilonning <laughs> uch e, mingdan oshiq turi bor dunyo bo'ylab shundan olti yuztasi zaharli hisoblanadi albatta juda yam o'sha e, dahshatli zaharli ilonlar bor masalan qora manba bilasiz afrikada qora manba ana shu qora manbani ikki tomchi zahari insonni bir necha sekundda o'ldirishga yetadi bitta chaqadi bir necha minutga ham bormaysiz mana shu mana shu ilonlarning dastidan har yili qarang ellik mingdan bir yuz qirq minggacha odam o'lar ekan yer sharida bir yuz qirq minggacha odam aynan ilon o'lar ekan ikkinchi o'rin chuchuk suvda yashovchi uh, nima deydi haligi qurtmi ulitka deydiku o'zbekchasi nima bo'ladi o'sha rasmini ko'rsating mana bu ikkinchi o'rinda turar ekan mana shu shilli shilliqurt uh, buning zahari uh, nima deydi uh, kanataksinmi kana shunaqangi zahar bor ekan mana shu ulitka ana shu zahar bilan nima berarekanda insonga bu endi insonga sezilmaydida bu juda xavfli bu bemalol tegib ketsa ham e, tasavvur qiling mana shu ulitkaning dastidan parazit infeksiya o'tarekanda odamga ikki yuz minggacha odam aynan mana shundan o'lar ekan dunyoda ikki yuz ming hmm, asosiy o'lim shundan ekan biz buni endi endi eshityapmiz endi eshityapmiz haqiqatdan va birinchi o'rinda topingchi qaysi faqat <laughs> <laughs> nima deydi haligi maksit deydimi moskit bizda nima deydi buni chivinmi moskit pashshadeyda bizda endi bu haligi o'zbekiston mashhur savol pashshami chivinmi degan savol bor shunday shunday xullas o'shani chaqadigani hurmat chaqadigani qarang juda o'sha ko'pchilik buni kutmagan bo'lsa kerak aynan moskit pashshaning infeksiyasidan virus bakteriyalar parazitlar mana shu olib keladi juda ko'p bakteriyalar va turli xil yuqumli kasalliklar natijasida e, har yili yetti yuz yigirma besh mingdan bir milliongacha odam o'ladi bu birinchi o'rinda turadi qotil inson qotillik bo'yicha mana shu aynan mana shu passha tasavvur qiling birinchi o'rinda turadi ekan xullas e, menimcha bugun ko'rsatuvni nima qilsak ham bo'ladi ixtiyor <laughs> aka hamma birinchidan bunday ko'rsatuvni kechqurunga qo'ymaslik kerak nurbek birinchidan ikkinchidan bunday ko'rsatuvni banneriga kulib tushgan surat qo'ymaslik kerak endi to'g'ri boshqa endi xursand xursand qiladigan chiqarishimiz kerakda o'zi kechqurun endi albatta endi biz kechgacha qolib ketishini bilmagandik lekin o'zi sizda buncha ma'lumot borligini ham bilmagandikda biz biroz bermut uchburchak haqida suhbat qilamiz uni afsonasini chil parchin qilsangiz shu bilan tugatamiz degandik ixtiyor aka savol rahmat birinchidan juda judayam to'liq ma'lumot nurbek men abror xo'jadan iltimos qildim bir joyini belgiladilar ya'ni uni alohida olib chiqish kerak chunki ya'ni ko'rsatuvni boshida sarlavhasidan odamlar uni tushunmagan bo'lishi mumkin chunki ixtiyor aka o'sha boshidagi afsonalar haqida aytib turdilarda anomaliyali bor joyda uyog'i endi haqiqiy real xavf bor joylarni aytdilar birinchidan abror abrorxo'ja lekin uni belgilamadik o'shani ham yan belgilaysizlar ya'ni real xavf bor joylar undan keyin hayvonlar haqidagisi mana bular alohida bo'lishi kerak bu bir uh, ilm uh, bir uh, ma'lumot sifatida juda judayam muhim albatta ehtiyot bo'lish kerak ixtiyor aka endi mana bermut mana bu ko'rsatuvni ikkinchi va uchinchi qismidagilar tushunarli boyagi hayvonlar ha ularning bu tabiati shunday bular shunday tamom e, keyin real xavf boyagi haligi portana dedik yoki boyagi boy, xavfli yo'l bular ham tushunarlida inson biladi buni ha endi yo'l judayam tor yoki boyagi tog'da kuchli shamol bo'ladi endi uch yuz kilometr tezlikdagi shamolda uchib ketishi aniq aniq lekin bermud uchburchagi yoki boyagi tinch hmm. okeanidagi hmm. yoki boyagi rossiyadagi rossiyadagi bular bular ilmiy tomondan bugungi kunda ilmiy hamjamiyat nima deydi buni aytyapmanku bu bilan boyagi bila bila fanlar psevdo fanlar shug'ullanadi mana ufologiya va aytdikku kriptozoologiya shunaqangi fanlar anomaliya bilan o'zi bila o'zi nima qilib tadqiqotlar olib boradigan buni fanlar ham isbotlab berolmayaptida yoki buni to'liq inkor ham qila olmayapti buni isbotlab berolmayapti ham ularda ham argument ko'p boyagi nimada psevdo fanlarda ham endi savol sizga bu ko'plari qirq beshinchi yildan keyin chiqyaptida bu ikkinchi jahon urushidan keyin odamlar shunday <coughs> e, bir odamlarni qiziqtirish uchun berilyaptimi bular hayronman shu mana yo'q oddiy misol masalan ba'zi bir joylarda avariya ko'p bo'ladi mana hmm. bizda sirdaryoda shunaqa joy bor boyovut tumanida aynan o'sha hududda avariya juda ko'p bo'ladi odam o'lish e, u yerda bilsak o'sha qabriston bo'lgan ekan bu bo'lishi mumkin endi mana shunaqangi a ham balki shunga tagida shu hmm. yotgandir balki qandaydir o'sha yerda bir falokatlar yoki bir nimalar bo'lgandir Hmm. ha tushunarli <coughs> hurmatli muxlislar e, savollar bo'lsa faqat mavzu yuzasidan iltimos <coughs> op nurbek chatga qarab turasiz chunki e, e, yani, ha yo'qan gannibal haqidagi kursni so'rashyapti şey ya, uni ya, qilamiz endi buni nurbek biladilar hurmatli muxlis nurbekka yozaverasiz kelajakda <laughs> hop marhamat savollar bo'lsa admiral nelson haqida suhbat qiling debdilar mayli qilamiz bu odam An... kim edi ixtiyor aka trafalgar jangida o'sha napolyon armiyasini yutganediku nimmasini ha bo'ldi bo'ldi e bu grasnelsona bo'ldi <coughs> ho'p turkmanistondagi ge... u boyagi nomini aytgim kelmayaptiku endi eshigi deb do'zax eshigi deb ataladi bu gaz bilan bog'liq va bu anomaliya emas u anomaliya emas chunki u yerda gaz koni bo'lgan u olingan shuni eplolmagan eplolmagan uçur o'chirilgan o'chmagan o'zi yaqinda o'chiramiz deyishudi shuni to'liq bizda ham bo'lganku o'sha bomba bilan portlatib o'chirish qashqa nimada buxorodamidi endi o'zi shunday o'chiriladida boshqa iloji yo'qda uni oolmiz ho'p o'zbekistonda vulqon bormi yo'q yo'g'e xudo saqlasin lekin bir tarafdan bo'lgani ham yaxshi bo'lari nima qilasan turistik joy qilib yo'q yendi boshqa joyga kelsin qarang ajoyib savol gannibal va gannibalizm bir biriga bog'liqmi bog'liqmiso'rash yo'q kanibalizm boshqa narsa hurmatli moho kannibalizm u harfida ham boshqa nima ho'p gannibal kanniballikka aloqasi yo'qmi yo'q yo'q u <laughs> sarkarda bo'lgan yani. orol dengizidagi orolda ham shunday joy bor deyishadi borsa kelmasda bor deyishadi ha o'sha bir laboratoriyasi bo'lgan bu sovetlarni bio biologik shuning uchun xavfli deydi u yerni endi unaqa narsalarni ishlagandan keyin xavfli bo'ladida albatta xudo biladi u yerda nimalar chiqargan ular ho'p aqsh prezidentlari haqida rosa qiziqamizda qarang hmm. keyin aqsh to'g'risida gapirsang xafa bo'lishadi nega aqsh ko'p gapirsan <laughs> debo'zlari so'rashyapti aqsh prezidentlari Uh, lekin like green card bo'lsa uchadi hammasi yugurib hop amir temur haqida ko'rsatuvlar alohida bo'ladi kamtubek kim edi ha b uzr uzr joyii aytyaptilar hao'sha o'sha uh, hudud shunday <sharp> shunday <t� connections> ho'p oh, <coughs> Tvarik se kotekon rahmat. Kelbis kursu deko ushunt salamat bolam. Khair